Aşura kününün fəzilətinin sırrı. Bugünkü yüzündəki söhbətin mavzusunu iki nöqtəyə qaratmaqçıyam. İnşallah bunu ziyada qılmaslıqə hərəkət qılaman. Birincisi Aşura toğrusunda kelgan qısqagina bir hadis haqida bo'lib, tadbirning asl sababi va bu kun fazilatining mohiyati to'g'risida. Sahih rivoyatda aytiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makka-i Mukarramadan Madinai Munavvaraga hijrat qilib kelganlarida Yahudiylarning Ashuro, ya'ni Muharram oyining 10-kunida roza tutishlarini eshitdilar. Sayyidimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ular nima uchun bu kunni roza tutayotganlarining sababini bilib kelish uchun odam yubordilar. Bu kunda Alloh subhanahu va taolo Musa alayhi salomni Fir'avndan qutqargani uchun roza tutayotganlarini aytishdi. Shunda Sayyidimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biz Musoga ulardan ko'ra haqliroqmiz dedilar. Ashuro kuni kelganida odamlarga bildirish uchun jarchi yuborib, kim bugun roza tutgan bo'lsa, rozasini mukammal qilsin. Kim roza tutmagan bo'lsa, kunning qolgan qismida o'zini yemak ichmakdan saqlab tursin deb e'lon qilishga buyurdilar. Shu vaqtdan boshlab mana shu kunda Ashuro rozasini tutish farz bo'ldi. Bu ish Alloh subhanahu va taolo o'zining kitobida Ramazon rozasini farzligi to'g'risida oyat nozil qilguncha davom etdi. Ana shundan keyin muborak Ramazon oyining rozasi bilan Ashuro kunining rozasi farzligi mansux bekor qilinib, bu kunning rozasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sunnat bo'lib qoldi. Bu muborak kun o'tib borar ekan biz bu munosabatni va bu kunning sizlarga va eslatib o'tgan ishga bog'liq joyini bilishimiz lozim. Bu kunda musulmonlar uchun achinarli bo'lgan, ya'ni Sayyidimiz Husayn radhiyallohu anhu ning o'ldirilishi kabi qayg'uli ish sodir etilgan bo'lsa-da, bu kunga taalluqli bo'lgan asl hadisni unutmasligimiz lozim. Bu kunning asl qiymatini bo'shashtirmaslik, balki men eslatib o'tgan ishda mahkam bo'lishimiz kerak. Agar biz bu kunning roza tutib, duo, tahlil va zikr bilan nishonlayotgan bo'lsak, albatta bu tantananing siri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytgan so'zlariga binoandir. Ammo undan keyin sodir bo'lgan boshqa qayg'uli ishlar haqiqatda achinarli. Bu ishda musulmonlarning tuyg'ulari ajralmas yagona, lekin biz bu munosabatni kuchli qichqiriqlarga aylantirmasligimiz va keyin paydo bo'lgan voqealarga birlashtirib yubormasligimiz lozim. Men e'tibor berishni xohlagan birinchi masala mana shu edi. Muhammad Said Ramazonul Buti hazratlari. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ashuro ro'zasi o'tgan yildagi kichik gunohlarga kafforat bo'ladi. Katta gunohlar uchun alohida tavba qilish lozim. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله Abu Qatada radhiyallohu anhu al-Ansori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arafa kuni ro'zasi 1 yil oldingi va 1 yil keyingi Ashuro kuni ro'zasi esa 1 yil oldingi gunohlarga kafforat bo'ladi deb Allohdan umid qilaman dedilar. Demak, Arafa kunining ro'zasi 1 yil oldingi va 1 yil keyingi Ashuro kuni ro'zasi esa 1 yil oldingi gunohlarga kafforat bo'ladi deb Allohdan umid qilaman dedilar. Birinchisi nima edi? Arafa kunining ro'zasi 1 yil avvalgi va keyingi. Ashuroniki 1 yil avvalgi yilning gunohlariga kafforat bo'lishini umid qilaman dedilar. Imom Muslim, Abu Davud va Tirmiziy rahmatullohi rivoyat qilishgan. Ashuro Muharramning 10-chi kuni. Unga 9-chi kunni, ya'ni Tasua ham qo'shib tutish mustahab bo'ladi. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ashuro kuni ro'zasini tutib,
boshqalarga ham uni tutishni buyurganlarida sahobalar: "Ey Rasululloh, bu yahudiy va nasroniylar urg'ulaydigan kun" deb aytishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kelasi yil bo'lsa inshaalloh 9-chi kuni ham roza tutamiz" dedilar. Lekin keyingi yil Muharram kelmasidan turib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu dunyoni, ya'ni bu foniy dunyodan ya'ni o'tdilar, olamdan o'tdilar. Rihlat qildilar. Muslim va Abu Davud rivoyati. Imom Shofiy, Imom Ahmad, Ishoq ibn Rahovayh va boshqalar Muharramning 9-chi va 10-chi kunlarini jamlab roza tutish mustahab bo'ladi deyishgan. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 10-chi kuni Ashuroda roza tutib, keyingi yil 9-chi kuni rozasi Tasuada ham tutishni niyat qilgan edilar. Hofiz ibn Hajar rahmatullohi alayh: "Agar keyingi yilgacha yashasam 9-chi kuni roza tutaman" degan hadisga shunday sharh bergan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyingi yil Muharramning 9-chi kuni roza tutishga qasd qilganliklari shu kunning o'zi bilan cheklanib qolishini bildirmaydi. Aksincha 10-chiga 9-chini qo'shishni anglatadi. Bu bunda yahudiy va nasoralarga xilof teskari ish qilish bor. Mana shu fikrning dalili kuchli. Imom Muslim rivoyat qilgan ba'zi hadislarda ham bunga ishora qilinadi. Fathul Bori 4-jild.